iyul oyida pensiya oladigan yurtdoshlarimiz uchun eng muhim masala shu pul qaysi kuni tushadi. Naqd pul qachon beriladi? Kartaga o'tkazish kechikmaydimi? Va jadval o'zgarsa pensioner nima qilishi kerak? Men bugun aynan shu masalani juda aniq oddiy tilda tushuntirib beraman. Bu ma'lumot har bir pensionerga, pensionerning farzandlariga, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oladigan oilalarga va nogironlik pensiyasi oluvchilarga tegishli. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring, chunki bitta kichik xatolik ham pensiyani vaqtida ola olmaslikka sabab bo'lishi mumkin. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosib qo'ying. Chunki men bunday muhim yangiliklarni sodda qilib tushuntirib boraman. Men avvalo masalaning ildizini tushuntiraman. Ko'pchilik pensionerlar pensiya har oy bir xil kunda keladi deb o'ylaydi. Masalan, kimdir har oyning 5 sanasida olgan bo'lsa, iyulda ham albatta 5 sanada tushadi deb kutadi. Kimdir naqd shaklda pochtachi orqali 10 sanada olgan bo'lsa, bu sana hech qachon o'zgarmaydi deb hisoblaydi. Aslida pensiya to'lovlari har oyda alohida jadval asosida tashkil etiladi. Bu jadvalda dam olish kunlari, bayram kunlari, banklar ish tartibi, pochta bo'limlarining yuklamasi, hududlar bo'yicha to'lovlar ketma-ketligi va mablag'larning texnik o'tkazilishi hisobga olinadi. Oldin pensionerlarning katta qismi shunchaki kutardi. Kartaga tushsa tushdi. Pochtachi kelsa keldi. Agar pul kechiksa, odamlar darrov pensiyam kamayib ketdimi? Menga to'lov to'xtatildimi? Hujjatimda muammo bormi deb xavotirga tushardi. Ayniqsa iyul oyida bunday xavotir kuchayadi. Chunki yoz oylarida ko'pchilik davolanishga, sanatoriyga, dori-darmon olishga, kommunal to'lovlarni yopishga yoki farzand nevaralarga yordam berishga pul rejalashtirib qo'yadi. Endi esa asosiy o'zgarish shunda. Iyul oyidagi pensiya olish jadvali qayta ko'rib chiqilganda ayrim hududlarda to'lov sanalari odatdagidan oldinga yoki keyinga surilishi mumkin. Bu degani hamma pensionerning puli kechikadi degani emas. Bu degani to'lovlar tartib bilan, navbat bilan tasdiqlangan jadval asosida amalga oshiriladi. Lekin pensionerlar ogoh bo'lishi kerak, o'z sanasini bilib olish, kartasini tekshirish, naqd oladiganlar esa pochta bo'limi yoki mahalla orqali aniqlik kiritish kerak. Avvalgi tartibda ko'p joylarda odamlar o'z tajribasiga qarab ish tutardi. Masalan, Toshkent viloyatida yashovchi pensioner opa har oyning 6 yoki 7 sanasida kartasiga pul tushishini bilardi. Farg'onadagi boshqa bir pensioner amaki esa pochtachi odatda oyning 12 sanasida kelishini kutardi. Qoraqalpog'istondagi ayrim chekka hududlarda esa naqd to'lovlar mahalla kesimida belgilangan kunlarda berilardi. Lekin bu odatdagi kunlar rasmiy jadval bilan har doim ham bir xil bo'lavermaydi. Endi pensionerlar shuni tushunib olish kerak. Pensiya to'lovi ikki xil holatda farq qilishi mumkin. Birinchisi, pul kartaga tushadigan pensionerlar. Bunda bank tizimi, plastik karta faoliyati, hisob raqamining ochiq bo'lishi, karta muddati tugamaganligi va shaxsiy ma'lumotlar to'g'ri ekanligi muhim. Ikkinchisi, naqd shaklida pensiya oladiganlar. Bunda pochta bo'limi yetkazib berish grafigi, pensionerning uyda bo'lishi yoki ishonchnoma orqali oluvchi shaxsning hujjatlari muhim bo'ladi. Iyul oyida jadval qayta yozildi deganda men buni shunday tushuntiraman. To'lovlar tartibsiz bo'lib ketdi degani emas, aksincha. To'lov kunlari qayta taqsimlangan bo'lishi mumkin. Bir mahallaga 4 iyulda, ikkinchisiga 6 iyulda, uchinchisiga 9 iyulda to'lov belgilanishi mumkin. Kartaga oladiganlarda ham bankka o'tkazish sanasi bilan pulning kartada ko'rinishi orasida texnik farq bo'lishi mumkin. Ba'zan mablag' bir kunda ajratiladi, lekin ayrim banklarda hisobda aks etishi bir necha soat yoki keyingi ish kunigacha cho'ziladi. Birinchi navbatda naqd pensiya oladigan pensionerlar juda e'tiborli bo'lishi kerak. Chunki naqd to'lovda eng ko'p muammo men uyda yo'q edim, pochtachi kelib ketibdi, mening kunim o'tib ketibdi degan holatlarda chiqadi. Masalan, 72 yoshli pensioner amaki har oyning 2 sanasida pensiya olardi. Iyulda esa uning mahallasiga to'lov 6 sanaga belgilandi. U amaki shu kuni shifoxonaga tekshiruvga ketib qolsa, pochtachi uni uyda topolmasligi mumkin. Keyin amaki pensiyam kelmadi deb o'ylaydi. Aslida to'lov kelgan, faqat uni qabul qilish uchun shaxs uyda bo'lmagan. Ikkinchi guruh kartasining muddati tugayotgan yoki yaqinda kartasini almashtirgan pensionerlar. Misol uchun bir pensioner onaxonning eski kartasi iyun oxirida yopilgan. Yangi karta iyul boshida olingan. Lekin pensiya jamg'armasi yoki bank tizimida yangi karta ma'lumotlari to'liq bog'lanmagan bo'lishi mumkin.
Bunday holatda mablag' ajratilgan bo'lsa ham, kartada ko'rinmasligi ehtimoli bor. Shuning uchun karta almashtirganlar bankdan hisob raqami faol ekanini tekshirtirishi kerak. 3-guruh. Ishonchnoma orqali pensiya oladiganlar. Ko'plab yoshi katta ota-onalar pensiyasini farzandi kelini yoki boshqa yaqin qarindoshi orqali oldiradi. Bu qonuniy, lekin ishonchnomaning muddati tugamagan bo'lishi shart. Masalan, ishonchnoma 2 yilgacha amal qilgan bo'lsa, 5 yil kuni farzand bo'lib pensiyani ola olmasligi mumkin. Odamlar keyin pul berishmadi deydi. Lekin asl sabab hujjat muddati tugagan bo'ladi. 4-guruh yangi pensiya chiqqanlar. Yangi tayinlangan pensiya 1-oyda odatdagi tartibdan sal farqli ko'rinishi mumkin. Chunki hujjatlar rasmiylashtiriladi, shaxsiy hisob ochiladi, to'lov shakli belgilanadi. Ba'zan birinchi to'lov o'tgan davr uchun hisob-kitob bilan birga keladi. Masalan, fuqaro iyun oyida pensiyaga chiqqan. Hujjatlari iyun oxirida tasdiqlangan. Iyulda esa unga birinchi marta to'lov amalga oshiriladi. U odam boshqa pensionerlar bilan bir kunda pul kutmasligi kerak. Chunki birinchi to'lov alohida texnik jarayonlardan o'tadi. Men pensionerlarga shuni ham aytaman, agar 1-2 kun kechikish bo'lsa, darrov vahimaga tushish kerak emas. Ayniqsa karta orqali oladiganlarda texnik kechikish bo'lishi mumkin. Masalan, siz odatda 5 sanada olardingiz. Iyulda 6 yoki 7 sanada tushishi mumkin. Bu pensiya bekor qilindi degani emas. Bu sizning pulingiz kamaydi degani ham emas. Agar hisobingiz faol, kartangiz ishlayotgan, hujjatlaringiz joyida bo'lsa, ko'p hollarda to'lov jadval asosida amalga oshadi. Shuningdek, pensiyasi har oy kartaga muntazam tushib kelayotgan, kartasi muddati tugamagan, bank hisobida muammo bo'lmagan, yashash joyi va hujjatlari o'zgarmagan pensionerlar odatda ortiqcha xavotir qilmasligi mumkin. Lekin baribir SMS xabarini kutish bilan cheklanib qolmaslik kerak. Ba'zi pensionerlar eslab qo'ymagan bo'ladi. Keyin pul tushganini ham bilmaydi. Bankomatdan tekshirish, bank iloji orqali qarash yoki bankning kol markaziga murojaat qilish mumkin. Yana bir muhim jihat, agar sizning tanishingiz pensiyasini sizdan oldin olgan bo'lsa, bu sizniki kechikdi degani emas. To'lovlar hudud, mahalla, bank to'lov shakli va jadvalga qarab farq qiladi. Masalan, 2 qo'shni bir ko'chada yashaydi, lekin biri kartaga oladi, biri naqd oladi. Kartaga oladigan odam 4 yilda olishi mumkin. Naqd oladigan odamga esa 8 yil belgilangan bo'lishi mumkin. Bu adolatsizlik emas, bu to'lov mexanizmining farqi. Birinchi misol. Gulchehra opa 38 yoshda pensiyasini bank kartasi orqali oladi. Har oy 5 sanada pul tushardi. Iyul oyida 5 sana bankning yuklamasi yuqori bo'lgan kunga to'g'ri keldi. To'lov esa 6 sanada kartada ko'rindi. Gulchehra opa darrov xavotirga tushdi. Pensiyamni to'xtatishdimi deb o'yladi. Aslida hech qanday muammo yo'q edi. U bankka qo'ng'iroq qilganda hisob faol mablag' kelib tushgan, faqat SMS kech kelgani ma'lum bo'ldi. Demak, bunday holatda birinchi qadam bank hisobini tekshirish. Ikkinchi misol. Karim aka 75 yoshda pensiyasini naqd oladi. Har oy pochtachi 11 sanada kelardi. Iyulda jadval bo'yicha ularning mahallasiga to'lov 9 sanaga qo'yildi. Karim aka o'sha kuni nevarasining uyiga ketgan edi. Pochtachi kelib uyda topolmagach, to'lovni qayd qilib ketdi. Karim aka 11 sanada kutdi. Hech kim kelmadi, keyin xavotirga tushdi. Bunday vaziyatda u mahalla mas'uli yoki pochta bo'limiga murojaat qilishi, o'ziga belgilangan qayta to'lov kuni yoki olish tartibini aniqlashi kerak. 3-misol. Dilbar opa o'g'li orqali pensiya oldiradi. O'g'lida ishonchnoma bor edi, lekin uning muddati iyun oxirida tugagan. Iyulda o'g'li pochta bo'limiga borganda unga pensiya berilmagan. Bu yerda muammo pensiyada emas, hujjatda. Ishonchnoma muddati tugagan bo'lsa, uni yangilash kerak. Ayrimlar buni juda kech bilib qoladi va bir necha kun vaqt yo'qotadi. Shuning uchun ishonchnoma bilan oladiganlar muddatni oldindan tekshirishi shart. 4-misol. Rustam aka yaqinda boshqa tumanga ko'chdi. Oldin Samarqand viloyatida yashagan, endi Toshkent shahrida farzandlarinikida ro'yxatdan o'tgan. Agar yashash joyi o'zgargan bo'lsa, pensiya to'lov hududi, xizmat ko'rsatuvchi bo'lim va ayrim ma'lumotlar yangilanishi kerak bo'lishi mumkin. Rustam aka agar hech qayerga xabar bermasa, eski manzil bo'yicha to'lov yurishi yoki ma'lumotlar mos kelmasligi ehtimoli bor. Demak, yashash joyi o'zgargan pensionerlar albatta pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qilib, ma'lumotlarni yangilatish kerak. Eng birinchi nozik jihat, pensiya sanasi bilan pensiya miqdorini adashtirmaslik kerak. Jadval o'zgarsa, bu miqdor o'zgardi degani emas.
Masalan, siz 1 milyon 200 ming so'm pensiya olsangiz, sana 5 dan 7 ko'chishi miqdor kamaydi degani emas. Miqdor alohida hisob-kitob asosida belgilanadi, to'lov kuni esa tashkiliy jadvalga bog'liq. Ikkinchi nozik jihat. Karta bloklangan bo'lishi mumkin. Ba'zan pensioner kartasini uzoq ishlatmaydi. PIN kodni unutadi, karta muddati tugaydi yoki bank xavfsizlik sababli ayrim amaliyotlarni cheklaydi. Pensiya tushgan bo'lsa ham. Odam bankomatdan ololmasligi mumkin. Shunda pensiyam tushmadi degan xulosa noto'g'ri bo'ladi. Avval bankdan karta holatini tekshirtirish kerak. Uchinchi nozik jihat, familiya, pasport yoki ID karta ma'lumotlari o'zgargan bo'lsa, tizimda moslik muhim. Masalan, ayol kishi turmushga chiqqandan keyin familiyasini o'zgartirgan, lekin pensiya hujjatlarida eski familiya qolgan bo'lishi mumkin. Yoki eski pasport o'rniga ID karta olingan, lekin ma'lumot yangilanmagan. Bunday holatlar to'lovning to'xtab qolishiga emas, lekin tekshiruv va aniqlashtirish talab qilinishiga sabab bo'lishi mumkin. To'rtinchi nozik jihat. Pensioner chet elga uzoq muddatga ketgan bo'lsa yoki doimiy yashash holati bo'yicha ayrim ma'lumotlar o'zgargan bo'lsa, bu alohida tartibda ko'rib chiqiladi. Men bunday holatda taxmin bilan ish qilmaslikni maslahat beraman. Eng to'g'risi, tuman yoki shahar pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qilib, o'z holatingiz bo'yicha yozma yoki rasmiy tushuntirish olish. 5-nozik jihat. Naqd pensiyada pensionerning shaxsan borligi yoki qonuniy vakilining hujjati bo'lishi kerak. Men qo'shnisiman, olib beraman, men qarindoshiman, hujjatsiz olsa bo'ladim degan gaplar muammo keltirib chiqaradi. Pul davlat to'lovi. Uni berishda hujjat, shaxsni tasdiqlash va imzo muhim. Bu tartib pensionerni himoya qilish uchun ham kerak. Chunki begona odamlar pulni olib ketishning oldi olinadi. Agar sizning pensiyangiz odatdagi kundan 3-4 ish kuni o'tib ham tushmagan bo'lsa, men kutib o'tirmaslikni maslahat beraman. Birinchi navbatda bank kartangizni tekshiring. Kartangiz muddati tugamaganmi? Hisob raqamingiz faolmi? SMS xabar kelmay qolgan bo'lishi mumkinmi? Bank ilovasida qo'lda ko'rinadimi? Shularni aniqlang. Agar naqd olsangiz, pochta bo'limiga yoki mahalla mas'uliga murojaat qiling. Mening ism familiyam bo'yicha iyul oyi pensiya to'lovi qaysi kunga belgilangan deb aniq so'rang. Umumiy savol bermang, aniq savol bering. Shunda sizga jadval bo'yicha ma'lumot berish osonroq bo'ladi. Agar siz ishonchnoma orqali oldirsangiz, hujjat muddatini tekshiring. Ishonchnoma muddati tugagan bo'lsa, uni yangilamasdan pensiyani olishda muammo bo'ladi. Agar pensionerning o'zi yurishga qiynalsa, notarial tartib, qonuniy vakillik yoki vakolat berish tartibi bo'yicha oldindan maslahat olish kerak. Agar pasportingiz, ID kartangiz, yashash manzilingiz, familiyangiz yoki bank kartangiz o'zgargan bo'lsa, buni keyin qilaman deb qoldirmang. Pensiya tizimida shaxsiy ma'lumotlar to'g'ri bo'lishi juda muhim. Birgina raqam yoki hujjatdagi farq ham to'lovni aniqlashtirishga olib kelishi mumkin. Endi men sizga aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam. Iyul oyidagi to'lov shaklingizni aniqlang. Siz kartaga olasizmi yoki naqd olasizmi? Agar kartaga olsangiz, bankni tekshirasiz. Agar naqd olsangiz, pochta bo'limi yoki mahalla orqali jadvalni aniqlaysiz. Bu ikkisini aralashtirmang. Ikkinchi qadam, shaxsiy hujjatlaringizni tayyor holatda saqlang. Pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi bo'lsa, bank kartasi, telefon raqami, ishonchnoma bo'lsa, uning asl nusxasi yoki kerakli nusxalari qo'lingizda bo'lsin. Ayrim pensionerlar kerakli paytda hujjatini topolmaydi. Keyin bir kunlik ish 3-4 kunga cho'ziladi. Uchinchi qadam, bank kartasi bo'yicha alohida tekshiruv qiling. Kartaning old tomonida amal qilish muddati yozilgan bo'ladi. Agar muddat tugagan bo'lsa yoki tugash arafasida bo'lsa, bankka boring. Bankdan yangi karta olganda pensiya tushadigan hisob aynan qaysi hisob ekanini so'rang. Ba'zan odamda bir nechta karta bo'ladi. Pul qaysi biriga tushishini bilmay qoladi. 4-qadam, agar pensiya tushmagan bo'lsa, murojaatni og'zaki gap bilan cheklamang. Pensiya jamg'armasi bo'limiga borganingizda, iyul oyi pensiya to'lovim holatini tekshirib berishingizni so'rayman deb aniq ayting. Agar zarur bo'lsa, ariza yozing. Arizada ism, familiya, tug'ilgan sana, JSS shir, yashash manzili, telefon raqami, pensiya turi va muammo sanasini ko'rsating. Masalan, iyul oyi pensiya to'lovi odatda kartaga tushar edi. Hozircha kelmadi. Sababini aniqlab berishingizni so'rayman deb yozish mumkin. 5-qadam, yaqinlaringizga ham ayting. Ko'p pensionerlar telefon orqali bankka qo'ng'iroq qilishni, ilovadan qarashni yoki elektron xizmatlardan foydalanishni bilmasligi mumkin.
farzandlar, nevaralar, qo'shnilar yordam bersa, muammo tezroq hal bo'ladi. Lekin yordam berishda ehtiyot bo'lish kerak. Karta pin kodini begonalarga bermang. SMS kodlarini hech kimga aytmang. Telefon orqali pensiyangizni chiqarib beramiz degan noma'lum odamlarga ishonmang. 6-qadam. Agar siz naqd oladigan bo'lsangiz, to'lov kuni uyda bo'lishga harakat qiling. Agar shifoxonaga, bozorga yoki boshqa joyga borishingiz kerak bo'lsa, oldindan pochta bo'limidan tartibni aniqlang. Men belgilangan kuni uyda bo'lmasam, pensiyani qayerdan va qachon olaman deb so'rang. Bu savol juda muhim, chunki har hududda qayta yetkazish yoki bo'limdan olish tartibi farq qilishi mumkin. 7-qadam, yolg'on xabarlardan ehtiyot bo'ling. Ijtimoiy tarmoqlarda iyulda hammaning pensiyasi to'xtaydi. Faqat falon hujjat topshirganlar oladi. Pulni olish uchun kartangiz raqamini yuboring degan xabarlar tarqalishi mumkin. Men bunday xabarlarga ishonmaslikni qat'iy maslahat beraman. Rasmiy ma'lumotni pensiya jamg'armasi bo'limi, bank, pochta yoki mahalla orqali tekshiring. Hech qachon karta raqamingiz amal qilish muddati, SMS kod, PIN kodni begonalarga bermang. Bo'g'uvchisini yo'qotganlik pensiyasi oladigan oilalar ham iyul jadvaliga e'tibor berishi kerak. Masalan, ona farzandi nomidan to'lov oladi. Agar farzandning o'qishi, yoshi, hujjatlari yoki qonuniy vakillik ma'lumotlari bilan bog'liq holat bo'lsa, oldindan tekshirib qo'yish kerak. Ayniqsa o'quvchi yoki talaba maqomi bilan bog'liq to'lovlarda hujjat muddati muhim bo'lishi mumkin. Nogironlik pensiyasi oluvchilar uchun ham hujjatlar alohida ahamiyatga ega. Agar nogironlik muddati qayta ko'rikdan o'tishga bog'liq bo'lsa, belgilangan sanalarni o'tkazib yubormaslik kerak. Pensiya to'lovi jadvali alohida masala. Nogironlik holatini tasdiqlovchi hujjatlar esa alohida masala. Lekin ikkalasi bir-biriga ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun qayta tibbiy ko'rik, hujjat muddati va pensiya to'lovi sanasini birga nazorat qilish kerak. Yangi plastik karta ochganlar yana bir narsani bilsin. Karta raqami bilan hisob raqami bir xil narsa emas. Ba'zan karta almashtiriladi, lekin asosiy hisob saqlanib qoladi. Ba'zan esa yangi hisob ochiladi. Pensiya qaysi hisobga bog'langani bankdan aniq so'rash kerak. Kartam bor deyish yetarli emas. Pensiya tushadigan hisobim faolmi deb so'rash kerak. Agar pensioner vafot etgan bo'lsa, oila a'zolari alohida tartib borligini bilishi kerak. Bu mavzu og'ir, lekin hayotda uchraydi. Bunday holatda to'lovlar, dafn puli, oila a'zolarining huquqlari bo'yicha pensiya jamg'armasiga murojaat qilish kerak. Begona odamlar maslahatiga qarab ish tutish noto'g'ri. Chunki har bir holatda hujjatlar va muddatlar muhim. Birinchi xato odamlar faqat qo'shnisining gapiga ishonadi. Qo'shningiz pensiyasini oldimi? Bu sizning holatingizni to'liq anglatmaydi. Sizning to'lov shaklingiz, bankingiz, hujjatingiz, mahallangiz boshqacha bo'lishi mumkin. Ikkinchi xato, pensionerlar kartani tekshirmasdan pensiya jamg'armasini ayblaydi. Aslida muammo bank kartasida bo'lishi mumkin. Avval bank, keyin pensiya bo'limi tartibida tekshirish ko'p hollarda vaqtni tejaydi. Uchinchi xato, ishonchnoma muddatini unutish. Bu juda ko'p uchraydi. Hujjat muddati tugagandan keyin odamlar shoshiladi. Notarius izlaydi. Pensionerning o'zi bora olmaydi. Natijada to'lovni olish kechikadi. Buni oldindan tekshirish juda oson. 4-xato, noma'lum telefon qo'ng'iroqlariga ishonish. Men bankdanman. Pensiyangizni chiqarish uchun SMS kodni ayting desa, darhol telefonni qo'ying. Bank ham, pensiya bo'limi ham sizdan SMS kod yoki PIN kod so'ramaydi. Bu firibgarlik bo'lishi mumkin. 5-xato, hujjat o'zgarganini xabar qilmaslik. ID karta almashtirilgan, familiya o'zgargan, manzil o'zgargan, karta yangilangan, lekin pensioner o'zi bilishadi deb o'ylaydi. Tizimlar avtomatik ishlashi mumkin, lekin har doim ham ma'lumot bir zumda yangilanmaydi. Shuning uchun muhim o'zgarishlar bo'lsa, tegishli joyga murojaat qilish kerak. Agar iyul pensiyangiz bo'yicha savol tug'ilsa, men quyidagi tartibda harakat qilishni tavsiya qilaman. Avval o'zingizning odatdagi to'lov sanangizni eslang, lekin uni mutlaq sana deb qabul qilmang. Keyin karta yoki naqd shaxni aniqlang. Kartaga olsangiz, bankdagi qoldiqni tekshiring. Bankda muammo bo'lmasa, pensiya jamg'armasi bo'limidan to'lov holatini so'rang. Naqd olsangiz, pochta bo'limi yoki mahalla orqali jadvalni aniqlang. Agar hujjat masalasi chiqsa, darhol uni to'g'rilang. Murojaat qilganda xotirjam bo'ling. Lekin aniq gapiring. Pensiyam yo'qoldi demang. Iyul oyi pensiya to'lovim qaysi holatda ekanini tekshirib bering deng. Menga hech kim aytmadi demang. Mening manzilim bo'yicha to'lov kuni
qachon belgilangan deb so'rang. Aniq savolga aniq javob olish osonroq. Agar siz farzand bo'lsangiz va ota-onangiz pensioner bo'lsa, bugunoq ulardan so'rang. Pensiyani kartaga olasizmi yoki naqd olasizmi? Karta muddati qachon tugaydi? Ishonchnoma bormi? Telefon raqamga SMS keladimi? Iyuldagi to'lov kuni haqida ma'lumot bormi? Bu savollar oddiy ko'rinadi, lekin ko'p muammolarni oldin oladi. Iyul oyida pensiya olish jadvali qayta ko'rib chiqilgani pensionerlar uchun ogohlikni talab qiladi. Bu hammaning pensiyasi kechikadi yoki to'xtaydi degani emas. Lekin to'lov sanasi, karta holati, naqd to'lov grafigi, ishonchnoma muddati va shaxsiy hujjatlar albatta tekshirilishi kerak. Men sizga eng muhim fikrni yana bir bor aytaman. Pensiya sanasi o'zgarsa, vahima qilmang, lekin beparvo ham bo'lmang. Avval bankni, keyin pochta yoki pensiya jamg'armasi bo'limini tekshiring. Hujjatlaringizni tayyor tuting. Firibgarlardan ehtiyot bo'ling. Agar sizda iyul pensiyasi bo'yicha savol bo'lsa, kommentariyada yozing. Qaysi hududdansiz? Pensiyani kartaga olasizmi yoki naqd olasizmi? Odatda qaysi sanada olardingiz? Men imkon qadar umumiy tartibda tushuntirib beraman. Video foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing, yaqinlaringizga yuboring va kanalga obuna bo'ling. Chunki pensionerlarimiz bunday muhim xabarlardan vaqtida xabardor bo'lishi kerak.